Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz sizlar bilan Qiziltepa tumanida joylashgan Xo'ja Ajvanda ziyoratgohini birgalikda ziyorat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Videoyimiz qiziq bo'ladi degan umiddamiz. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Chachim. Ana bu ziyoratgohga qayerdan borsa bo'ladi? Mana shu yerdan ketadi. Shu yerdan ketiladi? Mana bu o'laydanda yo'l chiqadi. Chorraqami? Ha, chapga qaytadi, 10 metrdan keyin bu yerga kiradi. Yo'l bo'lsa o'sha yerda. Tamom, aka, jang rahmat, chachim. Do'stlar, Xo'ja Ajvand ziyoratgohiga yetib keldik. Ko'rib turganingizdek, mana shunaqa manzara. Atrof. Kirib, birgalikda ziyorat qilib, duo qilib chiqamiz.
Xo'ja Mashfarat Naba jome masjidi ekan. Namoz vaqtlari. Eslatmalar bor ekan, quyidagilar taqiqlanadi: qo'l berib ko'rishish, quchoqlab ko'rishish, masjid hududida har qanday ko'rishdagi savdo sotiqni tashkil etish, hadya va sovg'alar tarqatish, tana harorati 37 gradus va undan yuqori bo'lgan holatda kirish mumkin emas ekan. Hozir ichkariga kirib, duo foto o'qitib chiqdik. Ichkarida video olmadim. O'zlariga kelib, ziyorat qilish tavsiya etaman. Şey Asad, ma bu yerda yo'q emas. Ushbu maqbara 1996-yili Sardor xususiy korxonasi rahbari Yapkochdiyev Fayzullo rahbarligida qayta ta'mirlangan ekan. Ichkaridan birinchi so'raymiz, videoga olish mumkinmi yo'qmi, keyin davom ettiramiz. Ichkaridan ko'rinishi. Ziyoratimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang. Kim Xo'ja Ajmandiga kelgan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.